Xalq banki va Markaziy bank Samarqand viloyati hokimligi bilan hamkorlikda Samarqand shahrida O'zbekistonning mayiz bozoridagi raqobatbardosh o'rnini mustahkamlash masalalariga bag'ishlangan O'zbekiston mayizini dunyoda eng xaridorgir darajaga olib chiqish mavzusida ochiq muloqot tashkil etildi. Muloqotda jahon mayiz bozoridagi so'nggi tendensiyalar va O'zbekistonning ushbu bozordagi raqobatbardosh o'rni muhokama qilindi. Shuningdek, mayiz eksportini kengaytirishda uchrayotgan muammolar va ularning yechimlari, O'zbekiston mayizining o'ziga xos xususiyatlari va uning xalqaro brend salohiyati, mayiz eksportida qo'llanilayotgan amaliy tajribalar muloqotning muhokamalar markazida bo'ldi. Bizning faoliyatimiz quritilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini olib, qayta ishlab, saralab, qadoqlab, eksport qilish bilan shug'ullanamiz. Qora mayiz boshqa davlatlarda ham bor. Lekin bizning qora mayizdagi qora mayiz ta'mi, mazasi, glyukozasining yuqorilik darajasi boshqa davlatlarda unaqa yo'q. Imkoniyatimiz kattaki, agar bunga ilmiy jihatdan yondashsak, asosiy xalq ish bilan ham ta'minlanadi. Aholi shundan daromad topadi. Mana bunaqangi tadbirlardan juda biz katta foyda olyapmiz. O'zbekiston siyoh uzumda O'zbekiston qora mayiz yetishtirish bo'yicha juda katta salohiyatga ega. Men jahon bozorini tahlil qilganimda shunga amin bo'ldimki, qora mayiz ham to'g'ri targ'ib qilinsa, ayniqsa Yevropa bozorlarida xaridorgir bo'lishi aniq. O'zbekiston mayiz eksportida muvaffaqiyat qozonishi uchun fermerlar bilim va tajribaga ega bo'lishi kerak. Turkiya aynan shunday tizimni joriy etib, muvaffaqiyatga erishdi. Shu sababli shunday modelni, shunday ta'lim tizimini O'zbekistonda ham joriy etish zarur. Bugun ana shu tajribalarimiz bilan o'rtoqlashyapmiz. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, respublikamizda mavjud mayizbob uzumzor maydonlar, ularda yetishtiriladigan mayizning hamda umumiy mayiz eksportining 65% Samarqand viloyati hissasiga to'g'ri keladi. Mazkur sohani tuzilmaviy asosda rivojlantirish maqsadida Qo'shrobod tumani bazaviy tuman etib belgilangan hamda Qo'shrobod Agrostar mas'uliyati cheklangan jamiyat tashkil etilib, uning faoliyatiga Ishtixon, Urgut va Xatirchi tumanlari qamrab olinadi. Ushbu hududlarda har mavsumda o'rtacha 92350 tonna mayiz yetishtiriladi. Bu respublikadagi umumiy hajmning 40%ni tashkil etadi. Ko'chatdan boshlab sifatli ko'chat yetishtirib, to uni quritish jarayonlari, agrotexnik jarayonlari va zamonaviy shaklda, xaridorbob shaklda qadoqlanib, ichki va tashqi bozorgacha bo'lgan jarayonlar zanjirini qoplab oladigan tizimni tashkil etib, mana shu tumanlarda dastlab joriy etilib, keyin bu mayizchilik rivojlangan boshqa hududlarda ham rivojlantirib boriladi. Yana bir ko'zlangan maqsad shuki, mahallalarimizni ixtisoslashuvini, ya'ni Qo'shrobod tumanida olaylik 20 ta mahalla mayizchilikka ixtisoslashgan bo'lsa, birinchi galda mazkur mahallalarni ixtisoslashuv darajasini 100% ga yetkazish. Eng muhim maqsadlardan biri o'sha qishloq xo'jaligida yil davomida mahsulot yetishtirib, aholini daromadliligini oshirgan holda ularni farovonligini oshirishga qaratilgan. Tadbir davomida Xalq banki tomonidan mayizchilik sohasini moliyaviy qo'llab-quvvatlash mexanizmlari, kreditlar va moliyaviy xizmatlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Ochiq muloqot formatida tashkil etilgan tadbirda savol-javoblar, taqdimotlar, fikr almashinuvi sessiyalari o'tkazildi. Ishtirokchilar uchun G2B va B2B uchrashuvlari tashkil qilindi.